Honor kompaniyasi yangi Power 2 smartfonini taqdim etdi. Eng muhim jihati, unda 10 080 mAh ulkan batareya bor. Ammo smartfon tashqi ko'rinishi bilan iPhone 17 Pro ga juda o'xshab ketadi. Uchta kamera uzun blokda joylashgan, katta to'q sariq rang ham bor, xuddi iPhone 17 Pro'nikidek. Lekin shu yerda o'xshashliklar tugaydi. Honor Power 2 faqat uzoq ishlashi bilan emas, balki boshqa qurilmalarni ham zaryadlay olishi bilan ajralib turadi. U power bank rejimida ishlaydi va boshqa smartfonni USB-C Type-C orqali to'liq zaryadlab bera oladi. Telefonning o'zi esa 80 watt tezkor zaryadni qo'llab-quvvatlaydi. Bir marta to'liq quvvatlansa, taxminan 2,5 kuncha ishlab beradi. Korpus alyuminiydan qilingan va suv, changdan juda kuchli himoyalangan. Shundoq ham kompaniya qurilmalarning chidamliligi bilan mashhur. Stereo dinamiklar simmetrik joylashgan, ya'ni ovoz balandroq va tozaroq chiqadi. Ichida MediaTek Dimensity 8500 protsessori o'rnatilgan. Bu 2026-yil uchun mo'ljallangan yangi chip, qizib ketmasligi uchun katta sovutish tizimi ham bor. Smartfonning boshqa asosiy imkoniyatlarini mana shu ekranda qisqacha ko'rib olishingiz mumkin. Narxiga keladigan bo'lsak, Xitoyda Power 2 ning 256 gigabaytlik versiyasi 2700 yuan, 512 gigabaytlik versiyasi esa 3000 yuan atrofida. Agar bu smartfonni обзор qilishimizni xohlasangiz, videoga like bosib qo'ying. O'zbekiston kelsa, albatta, birinchilardan bo'lib sahifamizda обзор qilamiz.